Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Bugun 18 may, Xorazm mashina bozoridamiz. Nexia 1, Nexia 2 narxlarini birgalikda ko'rib chiqamiz. Kanalimizga like bosib, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Yetdik esa. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Tushirsak bo'ladimi? Nechanchi yil mashinangiz? Hang? 2003. Egadanmi, egasini? Bizlara dehqonlardan kerak xalqimizga. Iloji boricha egalardan tushiramiz. Son stramyo lyuks konditsioner ekan. Konditsioner ishlaydimi? Konditsioner yo'q. Заправка etish kerak. Nelari bormi? Запчасть lar hammasi durmoq ichida? Заправка etsa bo'ldimi? Краска nerinde bor? Краска shu крыша dan pastida bor, mayda ichida yerlar ishlangan. Удар yo'qmi? Развал Удар yo'q. yo'qmi mashina? Yo'q. Necha so'm deb turibsizmi? 36. 1 so'm qaytib beraman. Bitgan yerincha. Oxiri. Ish baho bo'lsa beraman. 34 lar bo'lsa beramiz. 32 lar ham bitmaymi? Naqd pul bo'ladi bo'lsa. Kelaversin. Xalqqa. Shunda kelishamiz. Telefon nomeringizni ayting. 93 dan 632 55 66. 90 93 li 632 55 632 55 66. 55 66. Endi nomeringizni tushunarli tushsin deymandan bagajini bir bosib bera olasizmi? Metallarini сроки bormi? Hava turg'i bor. Nechanchi yilgacha? 31 gacha. 31 gacha. Bellari boylangan ekan, shuni ketadi. Нормальный. Hozir avtolemaymi? Navr расход bor mashinada? Yo'q. Motor ходовой larida yo'qmi gapga? Yo'q. Motor ходовой remont bo'lgan. Yaqin. Balonlari zaminga yaqinlashib qolibdi. Yo'q. Ballonlarni. Состояние si yaxshi bo'lsa bo'ldi, расход Ha. yo'q dedingiz. Ha. Asa sog' bo'ling, salomat bo'ling, rahmat. Yaxshi. Seniki ekan mashina? Ya aytib ber ma'lumotlarini. Lyuks konditsioner, son tramblyor ekan. Nechanchi yil? 2003-yil ekan, ha? Краска lari nerede bor? Konditsionerlar ishlatdikmi? Eldimiz yoz. Yo заправка etish kerakmi? Buzlatdikmi? Çalar. Çalar ekan заправка. Краска si nerede dedik? Zengi bak. Zanglar ishlangan ha, quruq bosh kerimdan. Yok. Yurganicha. Yurganini qarab beramiz. 335 ming yurgan ekan. Чехол poliklari tasalib turibdi. Состояние si normal ekan. Шумка mi? Шумка yo'q ekan. Ballonlari paket ekan. Metanning сроки bormi? 30 ay. Motor ходовой lari nechik? Açılmam, avtolemaymi? 300 ming yurib motor açmadınız mı? Bir kolmuyor mashina. Shuna bo'lmasa 300 mingda ochadidan ko'p ana. Nomeringni qistamay. Akang nomerini qistamay. O'zingizni. 95'li 95li 048 048 61 61 61 61. Necha so'm aytasiz og'a mashinani? 55'ten gelişemiz. Bitgan yerincha. 50'den bir yapar men yani gidiranı plakat koyayım. 48 da shundan. Bitami xudo xohlasa? Yaxshi, og'a, rahmat, sog' bo'ling. Bu nechanchi yil? Nechanchi yil bu? Motorini ochib beraman. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Bu ham tramblyor ekan, polyuks ekan, a? Lyuks ama. Metan gazlari bor. Срок nechancha? Nechacha? Срок 30 ga metan. 2005 ekan bang. Краска si nang? Zengchilik ishlangan. Zangchiliklar ishlangan. Удар yo'q, развал emaymi? Yo'q, удар yo'q. Balonlari zaminga yaqin ekan. Necha so'm aytasiz? 46 ming. 46 millionmi? Yo'q. Bitgan yeri necha so'm? Bitgan yeri shu. Siz aytib kelsalar qaytib beramiz 500 ming so'm. Nomeringizni qistamay ayting. 90lik 90lik 438 438 14 19. 14 19. Metanning срок lari bor axir. Tamam. Yurgani necha dedik? 222 ming. 222 ming. Motor ходовой dan Yo'q, gap yo'q, motor ходовой dan, motordan hammasi yemiyman xoptu. avtoni yemay. Ishlari xo'sray do'shalgan ekan, a? Dehqondan xalqa. Dehqonlardan tushiramiz biz aslida, egalardan. Shuning uchun Asog'a savdonizni bersin. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Tushirsak bo'larmi ekan, usta? 2008-yil son tramvay polyuks ekan. Yurganicha usta? 263. 263. Açılma. Motor açılmaning, ходовой motordan расход yo'qmi? Yo'q. O'zi Nexia'larning ichida eng zo'r motor son tramvay. Men uchun endi kimlar har xil aytadi. Bularning motori behor bo'ladi, zubchatga ussam, klapon qishaytirmaydi. Zapchas ham arzon ku. Zapchas ham arzon it muti bo'ladi. Краска si nechi? Yana kaleninde bor. Boshqa hech yerinde yo'qmi? Yo'q, boshqa yerinde yo'q. Balonlaringiz законный ekan. Necha so'm aytasiz? Buni 47 so'm aytdim. Bitgan yeri necha so'm? 45 olsa beramiz. Egadanmi? Ha. Yo'q, tirikchilik. Gen berib bo'ladimi? Yo'q, generalni beramiz. Buva qarri, durust. Оформить etib olish kerak. Оформить etib oladi. Variantlardan necha bosdi? Dur ayiramiz, bir ay, yarim ay berib bo'ladi. Bitta turib bilasizmi? Ha. Telefon nomeringizni qisqaman ayting. 99 99 238 238 02 50. 02 50. Rahmat aka, savdongizni bersin. Bu kimdan ekan? Soms gibrid motor ekan, gidrolikasi bor, metani bor. Oynalari knopka, döşelgan, chexol, polik. Nechani yurgan bu usta? 187. Motor ochdingizmi? Hozir avtolaymi? Ходовой o'ynang. Balonlarimiz o'rtacha ekan. Kraskani nima dedik? Zanglar ishlangan. Udari yo'q, razvol yemaydi axir. Metanni сроки bormi? 22 yilda qo'yganman. Toza qo'yibsiz-ku. Necha so'm aytasiz? 47 aytamiz, yarashib beramiz. Egadanmi? 17. Gen berib bilasizmi? General. Nomeringizni qisqaman ayting. 97lik 97lik 602 05 79. 602 05 79. Shunda bitgan yeri necha so'm aytdingiz buni? 44. 42 40lara tortdimi? Qo'shadang bitta. Yaxshi ag'a, savdongizni bersin. Yarashamiz. Xudo xolasa ag'a. Yaxshi. Yalang mashinani zo'rini oling. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Tamam, usta? yaxshimisiz, ayollar bolasi. Nechanchi yil mashinangiz? 9 ekan-ku. Sonos tramvay lyuks konditsioner deydi-ku. Eksport bu. Konditsioner ishimi? Havo Buzlatdikmi? Buz. Ishi motorini dim yaxshi ko'raman. Kemani ichidan tramvaylar o'zi. Erkek motor ekan, mana haydagan odam biladi. Nechani yurdi? Zo'r motor. Motor ochilma. Haydadimi buni? 82 mingga yurgan. Avtolemaydi. Umuman. Ходовойda? Top. Ходовой kraska? To'pi haydamaysiz buni haydab ko'rsang. Kraskasining Kraska zang ishlangan boshqa ham beraveradi. Udari yo'q, razol yemaydi. Odamlarga ko'tarib beraman, teylari ustini Balonlaringiz toza ekan. toza bo'ldi. Родной turibdi, bir qo'l mashin. Chexol yo'q, poliki bor, ishlari akkuratniy ekan. Oynalari knopka. Arkasidan bir bosib bering. Bemalol. Ochaman. Metanni сроки nechanchi yilgacha? Bu motor ochilmamni sababi bor, bu propanda bu. Ha, propanda eng. Ha, Propan yemiydi. Namon. Orqalaridan çürük tushmagan ku buni. Zavod Zang. turibdi mashin. Amerikan tashqi. Bir qo'lmayapti. Ha, bir qo'l mashin. Shuni aytaman, normal saqlab. Kuzovchi motorisa yosti bo'laveradi. Endi buni zo'r ekanda bahosidan qimmatlatgan Yo'q, normal. Zakonni aytib ayting. Yurganini 180 ming dedik ya. 182 mingni yurgan. 182 ming motor ochilma, ходовой. 55 so'm aytib turibman. 55 so'm. 50 so'm so'rab turibdilar shu yerda minuvchilar. Berming durust. Tamam bu. 500 so'm qo'shar, 1 so'm qo'shar. Shu 52 53 bo'lsa beraman. Gelishar o'zingiz bilan naqd pul oladigan bo'lsa, egasi o'zingiz axir. Sizlar kelishadi. Uzum odamlar davinni istasa davinni, Davingiz berasiz. оформление desa оформление. Javob. Bitta durib bilasizmi, bir ikki Yo'q, oy yo'q. yetmaganini. 80 million bersam durib bilinman. Telefon nomeringizni qisqaman ayting. 93 93 581 581 15 79. 15 79. Nerede mashina? Bogatmi? Og'a, savdongizni bersin. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum, hormonlar. Tushirsak bo'ladimi aka? Lyuks konditsioner, gibrid motor ekan, gidrolikasi bor, analog knopka. Nechanchi yil mashinangiz? 2012-yil. Kraskasi ne? Kraskasi родной. Zanglar ham ishlanmayapmi? Yo'q, родной. Yaxshi, yaxshi saqlabsiz. Balonlaringiz ham paket ekan. Yurganicha? 115. Motor ochmadingiz shunda? Ходовойda motorinda расход yo'qmi? Avtolimni? Necha so'm aytasiz buni? 65. Kelishadigan yeri bormi axir? Bor, kelishamiz. Bitgan yeri necha so'm? Ko'ramiz, kelishamiz. Egasizmi yo tiriksizmi? Gen berib bilasizmi axir? Xudo xohlasa. Kraska chiqdimi? Родной dedilar. Telefon nomeringizni qisqaman ayting. 94'ten 94 dan 116 116 55 55 33. 33. Konditsionerlar ishlatdimi axir? Hamma ishlatib. Metanni срок nechanchi yilgacha? Bormi axir? Сроки bilinman ko'rish 19'dan 20'da qo'yiladi unda. Yaqinda qo'yilib unda 15 yil oladi-ku. Bilishimcha. Asog'i savdongizni bersin. Sog' bo'ling. Biz qizil Nexia'ni ham tushiraylik, dim yomon bo'lib turibdi yonib. Assalomu alaykum, brat, yaxshimisiz? Yaldiratib qo'ysiz-ku buni. Donus 1.6 простой ekan bang. Metani bormi? Сроки bormi metanni? Nechanchi yil bu? 14 eng. Nelarining kraskasi nechi? Siz bor berib berlandi. Udari yo'qmi? Развал yemaymi? Yo'q. Balonlarimiz toza, diskalar to'salgan ekan. Chexollar ham bor. Necha so'm aytasiz buni? 65 aytamiz, kelishadi. Bitikkan yerincha so'ng. Kelishamiz. Egadanmi foydalanuvchimi? Yo'q, egadan. Generalni berib bilasiz unda xudo xohlasa. Ama firmam-ku, firma tushirib, umuman muammosi taqab. Muammosi yo'q ekan, olib ketasiz. Hech muammo. Telefon nomeringizni qisqami ayting. 97lik 97 451 451 60 06. 60 06. Rahmat aka, savdongizni bersin. Assalomu alaykum aka, tushirsak bo'larmikan? Nechanchi yil mashinangiz? 2008 yil Sons Tramvayol prostoy variant. Kraskasi nerede bu? Krildami? Nijniy krishang. Udar yo'qmi, razol yemaymi? Nechanchi yilda verdingizmi? 8. 2008 yili toza ekan lekin. Necha so'm aytasiz buni? Kelishadi bu egadanmi axir? Generalni berib bilasiz xudo xohlasa. Bitikkan yeri necha so'm? 35 lira bitami? Necha deb tursiz? 36 ga bitsam, minyak qaranda Matizdan o'lsa yaxshimi? To'g'risi. Telefon nomeringizni qisqami ayting. 97 515 92 59. 97 515 92 59. 92 59. Metanın sroklari bormi? Bayan mecbur. Neden motordan, ходовойdan rasxodi yo'q axir? Şu maşında rasmı. Nerede mashina? Suriye'deki. Urganch. Og'a, savdongizni bersin. Shu Nexia bir ham yomon turibdi. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Nechanchi yil? 2007 Pollux son 2007 yil Sons Tramvayol Pollux. Metani bor ekan. Metanning sroklari bormi? 32 gacha bor. Kraskasi ne? Kraskasi zanglar ishlangan. Zanglar ishlangan. 100% kontaktchisi o'zi. Kontaktchasi o'ziniki. Udari yo'q, razoli yemaydi. Yo'q. Balonlarimiz Bolalar zo'r o'tgan tuzak taqiladi. normal ekan balonlarimiz. Kraskani aytib o'tdik. Yurgani ne? 280. 280. Motor ochdingizmi? Dekabrda ochilgan. Hozir motordan, ходовойdan rasxodi bormi, yo'qmi? Ходовой rasxodi yo'q hech qanday. Yo'q, necha so'm aytdingiz buni? 45 million. Bitikkan yeri necha so'm? 40 million so'm dim bitadi. Undan qaytmaysiz. Qayeri ko'rdi, berib qaytasiz. Aa, bo'lsa. qaytiladi. Mana telefon nomeringizni qisqami ayting. 97 dan 97 511 511 79 78. 79 78. Tamam. Nerede mashina? Gurlandi. Ha, savdongizni bersin, sog' bo'ling. Generalni beriladi. Generalni beriladi keyin nasib etsa. Sons gibrid motor, prostoy. Yillari görünmedi. 2010 yil ekan. 2010. Salom alaykum. Yurganicha mi? 368. 368. Motor remont bo'ldimi? Hozir avtolimim, ходовойлari законныйmi? Kraskasi nerede bu? Kiringi iş bilan Baskerinde udar yo'q, razol yemaymi axir? Yo'q. Egadanmi mashina? Yo foydalanuvchimi? Yo'q, egada. Generalni beriladi desa. Necha so'm aytdingiz buni? 45'ten o'zi yashamiz. Bitikkan yeri necha so'm? Orasında yashamiz. 38 lira bitami? Yo chiqami bitta? Tabi. Necha oxirgi bahoni ayting, shunga qarab telefon etadilar. 40 olsa beriladi. Telefon nomeringizni qisqami ayting. 94'lük 94 046 0838. 0838. Savdongizni bersin. Nechanchi yil bu? 9. Assalomu alaykum. Hozir tushiramiz. 2009 yil Domus lüks kondisioner ekanda. Kondisioneri ajratilganmi yo bunisi? Ishlamaydi. Gazni sroklari bormi? Toza ko'rganing. Kraskasi nerede bu? Razval yemimi, udar yo'qmi? Yok, vallahi. Yurganicha 230. Motorlar generalni berib bilanmi buni? beriladi. Bera olasizmi? Necha so'm aytasiz? 55 kelishib beramiz. 55. Telefon nomeringizni qisqami ayting. 97'lik 97lik 299 299 41 27. 41 27. Nexia 3 ham sizdanmi? 090. Yomon tuz tashlabsiz-ku. Disk keladi. Ikkinchi pozitsiyami bu? 2 hava. Metallari bor ekan. Kraskasi nechik buni? Bir krelda bor. Bir kremla. İçine o'tmayapmi, razol yemaymi? Diskalar to'salgan, obrisovkalar qo'yilgan. Ichlarida chexollari normalniy chexoldan qo'yilgan, poliklari bor. Yurganicha buni usta? 200 yurgan. Bularda motor ochilmaydi 200 da. Yo'q, yo'q. Klapanga uydirmayapmi? Klapon buzilgan. Buzilgan, ha? Necha bo'lsa berasiz buni? 85 olsa beramiz. Bundan qayta olmaysizmi? Yo'q. Generalni beriladimi ikki mashina? Telefon nomeringizni yana bir ayting. 97'lik. 97 299 41 27. 299 41 27. Yaxshi ag'a, sog' bo'ling, savdongizni bersin. Usta kimdan ekan bu? Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Nechanchi yil bu ag'a? 2009 yil Donus 1.6 gidrolikasi bor ekan. Gidrolikasi ishlatdikmi? Yo'q, endi Yog' tamom bo'libdi-ku, shuni aytaman. Kraskasi nerede bunun? Aynadan pesi mi? Udar yok mu maşında? Razı olayım mı? İberler almaşkan mı? Ne almaşkan mı? Uzun o'zi o'tirgan. Ben değil mi yani? Aha. Anahtar o'tirgan. Oldu. Ne razı olayım hesap oldu. Yo'q, uni yerib berversin. %7 pulni yerib berversin. Doğru. Ne mi? Kraskasını ayttık yürgenini. Yurgani 170 dan ziyodroq. 170'den ziyadırak. Motordan rasxotu var mı? Xarajat yo'q. Ходовойdan? Yo'q, taq. Hamma o'zi. Necha so'm aytdingiz buni? Qo'l qo'li hamma o'zi tayoq. Necha so'm aytdingiz? Aytgan baham 40 million so'm deb turibman. Naq bo'lsa qaytib beriladi. 35 lira bitemi? Yo'q, Naq 35 bo'lsa. bitmaydi, 38 ga bitadi yo'q. 36 qani? Naqd beradi olmasa, kelishtirib beradi. Kelaversin gaplashamiz. Egadanmi bu? Avo, kelaversin. Generalni berib bilasizmi? Kelaman. Matizandan bunani yaxshi emas manzabay deyman-da. Avo. 36 lara doğru gelse Avo. ağadan hayrını görəsiniz. 36 37 Telefon nömrənizi qıslanmaya aytın. 94'ten 94 926 926 99 60. 99 60. İşlerini bir qator görsəniz balonları bol yemin ekan, çixolları nakitkalar giyzilgan, poliklari bor, aynalari knopka. Metanni sroku bormi so'ramoqmi? 30 gacha. 30 gacha. Ag'a 9 bo'lsa shunday. bo'ldi. Savdonizni bersin. Yaxshi rahmat. Nechanchi yil bu? 14. 2014 yil Donus 1.6 gidrolikalari bor. Aynalar knopkami? Ava polis. Pollux variant ekan. Kraskasi nerede var mı? Başka yerinde yok mu? Kuru yeşilim şunda var mı? Balolarınız bolümeni. Yani. Metanlı srokun çençilese. 18 qo'yilgan metan. Taza koyupsuz. Şunda yürgençe mi? 170. 170. Motor açtınız mı? Yo'q, motora deyilmay ya. Bombasini. Hazır motordan ходовойdan расходы var mı yok mu? Yo'q, hech qanday arasi. Necha so'm aytdınız? Даже zenglarni ishlatib berish kerak bo'lgan. Zengleri zel yok. Bulara 60. meyman o narsa. Zeng baribir Nexia'ya tushadi. Men ham Nexia deyman. Zeng xolam xolamang tushadi bulara. O'zi yaxshi mashina. Nexia'ni bilasiz-ku. Holat zo'r, ovodim zo'r. 60 da tusmini gelishlardan yerincha mi? 55 lira. Berjakman ava. Egadanmi? Ava egada. Generalni berib bilasiz, xudo Beramiz xohlasa. generalni. Telefon nomeringizni qisqanmay ayting. 99'lik 99 741 741 67 48. 67 48. Ag'a, rahmat savdongizni bersin. Sağ ol. 2014 ekan-ku bu. Gibrid motor, Pollux, metani bor. Metanli sroklari bormi? 31 ekan. Kraskasi nerede bor? Kraska radman. Umuman hech yeri zanglar ham ishlanmay. Yurganicha 160. 160 motorini ish. Motor açılman ama Abdul yemaydi, ходовой ham miq. Ходовойdan hiç yok. Rasxod yo'q mashina dorminalida. Ishlari to'shalganmi? Balonlaringiz toza ekan. Chexol yo'q, poliklari bor, ishlari akkuratniy ekan. Necha so'm aytdingizmi? Mana 68 aytdik, kelishib beramiz. Bitadigan yeri, o'lib qolgan yeri necha so'm? Shunday gaplashamiz. O'zingizdanmi, egadanmi yo foydalanuvchimi? Foydalanuvchi. Gen berib biladimi? Beramiz. Keyin ham beramiz, oxirida ham. Telefon nomeringizni qisqanmay ayting. 99 99 343 343 88 77. 88 77. Ag'a, savdonizni bersin. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Tushirsak bo'ladimi ag'a? Bemalol, bemalol. Nechanchi yil? 2010, 400 yurgan. 2010 lyuks konditsioner ekan-ku, 1.6. Arzon mashina, arzon mashina. Ne metanni srok nechanchi yil acha? Bilmayman lekin. Srok o'tgan o'xshaydi metan. Metanni srok o'tib yotibmi? Qaytib berasizmi shunga yarasha? Kraskasi nerede bu? Kraskasi сплошной. Сплошной yaqinda bo'yatdingizmi? Yaldirab turibdi-ku. Yaqinda emas. 6 oy bo'ldi bo'yatgan. Yo, hozir cho'tki turibdi-da, shuni aytdim. Nana пробег i 400 ming dedingiz. 400 ming. Motordan ходовойdan расходы bormi? Yo'q, hech nima расход yo'q. Ularning hamma narsasini garantiya mashina. Poliklari bor, ishlari akkuratniy ekan. Ha. Necha so'm aytdingiz buni? 45 deb turibman. Bitgan yeri necha so'm? Endi bitgani kelishamiz so'rab olamiz. O'lgan yeri. Ayting. 36 38 desam xafa bo'lmaysizmi? Hech xafa bo'lmam, bemalol. 36 ga bitami? 38. 36 ga ne? Endi siz egadan, o'z ko'rinishingizdan, so'zlashingizdan ega. Pul bilan kelaversan. Ava, naqd pul bilan kelsa baribir kelishib beradi Kelishib dehqon. beradi. Biz основной dehqonlardan tushiramiz xalqimiz uchun. Rahmat, rahmat. Telefon nomeringizni qisqami ayting. 91 91 859 859 73 49. 73 49. Ava, sog' bo'ling, salomat. Salomat bo'ling. Yaxshi. Ha, konditsionerlar ishlatibmi? Ishlatibmi? Молодец. Bo'ldi, bo'ldi. Bu ham lyuks konditsioner-ku, ey. Eldimiz yozda hamma lyuks konditsioner taqlatibman. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Nechanchi yil bu? 2016 yılı toza ekan. Konditsionerlar ishlaydimi? Metanni qachon qo'ydingiz? Сроки bormi hali 16 bo'lsa? Bolalarimiz bo'lmaydi ekan. Ishlarini bir ko'rib beraylik. Ana. Poliklari bor. Kraskasi ne? Burası taze. İşin taze kireldi, işin yaptı. Dengi işin. Nechani yurgan bu? 138. Motor ochmadingiz? Yok iyi. 138 oldu. Shuni aytaman. Bu mashina normal ekan lekin bu. Yolda o'zi kam haydadingizmi? Rossiyasi? Yok hey. Burada maşında beraber. Egadanmi? Ava. Generalni berib bilasiz, xudo xohlasa. Ava. O'zingiz o'xshab men uchasin deyman-da. Hozir 5,5 milliondan qiynaladi qo'pim dedi. Doğru. Necha so'm aytdingiz buni? 75'te Türkmen. Kelishing 70 lira veremem. 70 lira. 5 kayttım ana. Ozgina tushungin ham xalqimizga. Siz ham xayrini ko'ring, u ham xayrini ko'rsin. 70 para verse ya 500 tutun 500 var 5'te. Naqd bilan kelsa o'ylanasizmi yana? Chakalasharlar ustuna chiqib. Ustunda deydi-ku savdo. 70 para versen 70. Yaxshi o'zi bilan so'zlashadi. Telefon nomeringizni qisqarmay ayting. 95 kodu bilen 95 440 440 95 59. 95 59. Ag'a savdonizni bersin. Rahmat. Yaxshi. Bu kimmi ekan sizdan? Gibrid motor ekan. Pollux. Yılı nechami? 15. Salom alaykum. Yılı toza ekan-ku. Kraskasi nereda bor? Вообще yo'q, zanglarim ishlanmay. Yo'q. Yurgani ne? 120. Motor açılmağında 120 olsa? Metanın sroklari bormi? Ishlarini bir ko'raylik. Prostoy gidrolik ekan bu. Poliklari bor, ishlari akkuratniy. Bunda родной bo'lsa qimmat aytmang lekin buni родной deb. Bitta kelishtirib ayting, necha so'm deysiz? Bitgan yerini. 65. Aytib qo'ying bir 5 so'm qaytmadingizmi 68 dan 63 ga? Egadanmi mashina? Generalni berib bilasiz xudo xohlasa. Kelishtirib bering, men ham shu dehqondan tushiraman xalq uchun. Guruhlarni bitgan yerini bitta kelishtiring mana. Bitgan yeri shu. 65 mi? 63 lira bitmaymi? Naqd bilan kelsa. Sal ko'rsalar. Yaxshi, telefon nomeringizni ayting. 33'lük 33 055 33 03. 33 03. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Rahmat. Lyuks konditsioner ekan-ku. Kimdan ekan bu? Assalomu alaykum. Sizlardan mashina tushirsak bo'ladimi? 2009 lyuks konditsionerlar ishlaydimi? Zapchastlar duribmi, zapravkasi bo'ldimi yo o'tirish kerakmi? Necha so'm aytasan buni? Bitgan yerini. Geçtik veremiz. Egadanmi, generalni berib bilasanmi? Ava. Telefon nomeringni qisqarmay ayt. 90 725 99 39. 90 725 725 99 39. Kraskasi ne? Kraskasi bor. Udar ne? Razol yemaymi mashina? Yo'q. O'zi razalchini mashina. Balon yemaymi? Yaxshi, sog' bo'l, rahmat. Bu svetdan ko'p odam qidiradi. Мокрый свет, редкий свет. Kimdan ekan bu og'a? Tushirsak bo'ladimi? Bu svetni ko'p so'raydilar, ha? Мокрый ni. Gibrid motor 2015-yil Pollux ekan. Aynalari knopkami yo nima? Ava ava. Salom alaykum. Yurgani ne? 120 221 ming yana. 221 motorni Ochilmagan motor. Ochilmadingizmi? Yo'q, umuman ishlamaydi. Bir qo'lmi ya? Ava. Bir qo'l bo'lsa shunday bo'ladi-da, 300-400 mingdan atak. 221 ming yur yani motor ochilmagan. Yo'q, ega bir qo'l bo'lsa 300 ming, 400 ming bo'lsa motor ochilmaydi-da tanaban. Endi bularga 300 ming sochilmaydi baribir. Shunda kraskasi nechi ming? Kraska krelinde baldan. Ichana o'tmaymi, balon yemaymi? Yo'q, faqat yuzunda va kreli yechilmaydi. Metanni sroklari nechanchi yil aka? Metanni sroklari bor. Bormi hali? Ava. Necha so'm aytdingizmi? Mana. 68dan kesib beraman. Bitgan yerini, o'likkan yeri. Kelaversinlar, xudo xohlasa kesib beraman. Keyin yana bir yeri bor, bir 20 million olsa договор ham chiqarib beraman buni. 25 oy, 30 oy bo'lib oyma-oy to'laydilar. Faqat Xorazm territoriyasına beraman lekin. Yaxshi gap. Kredit yatib o'tirgandan договор olgan yaxshi. Ava, halol narsa savdo deydi. Haftagacha qalar, 10 kungacha qalar. Tushunamiz, kesib. Dili zaboni bor, so'ylasa tushunasiz. Bankka tushuntirib bo'lmaydi bu narsani. Mashina bir so'm расход yo'q, motor, ходовой 4 balon top-toza emas. Чехол poligan ishlar ham. Ishlari tuzilgan ekan, mers rulla qo'yilgan borlar. Ishlarini ko'rsatingmi, Sulaymon? Ham, kolonkalar ham originalidan qo'yilgan. Telefon nomeringizni qisdan menga ayting lekin. 99 99 776 776 26 44. 26 44. Foydalanibsiz, to'g'rimi? O'zimiz odimizda doirni sen beraveramiz, договор ham chiqarib. Yo'q, aytsak, masalan, bu mashina 68 da tursiz-ku, Ava, 35-40 million atrofidan Nexia kerak odamlar bor. ava, Hammadan qurib yetadigan odam bor, qurib yetmaydigan odam bor. To'g'ri. Shuni arzonroq mashinalar ham chiqarib bilasizmi договор? Chiqaraveramiz, farq yo'q. Mashina topsalar, kelsalar chiqarib. Bo'ldi, asa shu nomerlarga telefon aytaverasiz. Majizlar ham bor, договор. Bo'ldi, og'a, rahmat. Shuning uchun so'radim, endi har kim har xil bilasiz-ku. To'g'ri, rahmat. Sog' bo'ling. Bu kimdan ekan? Paket ekan bu. Nechanchi yil bog'a? Assalomu alaykum. 15 yil. 2015 kraskasining Pastga yo'q. yurgani Yurgani 48 ming. 48 ming yurgan motor вообще kulish demayman unda buni. Qo'llari yaxshi. 48 da. Balonlari toza ekan. Lyuks konditsioner, gibrid motor, metani bor ekan, ang. Konditsionerlar ishlatibmi, xudo xolasa? Havo ishlab. Paketda yezilgan. Poliklari bor, ishlari akkuratniy. Bu 40 ming, 50 mingda ham Nexia bilinmaydi. Kraskasini родной aytdik axir. Havo. Egadanmi yo foydalanuvchimi? Foydalanuvchi. Generalni berib bilasizmi? Telefon nomeringizni qisdan ayting. 97 97 791 791 81 30. 81 30. Necha so'm aytdik shundami? 78dan kelishib beramiz. Bitgan yerini ayta olasizmi? Kelishamiz ustida. 72 lira bitami? Kelaversinlar, kelishamiz. Vaqt bo'lsang, og'a, rahmat, savdongizni bersin. Samolyotdan uchib boradi, samolyot chiqdi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kimdan ekan mashina? Sizdan. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yaxshimisizmi? Nechanchi yil bu? 2008. 2008, 95 mi yo 90 mi? 95. 95 ang. Sonus tramblyor, Pollux gidrolikalari bor. Kraska nerida bor? Pastga yo'q. Kraska yo'q, ang. Nechan yurgan? 600 km. 600 kilometrmi yo 600 mingmi? 600 km. Paket bunda bu, nega topdingiz buni? O, muzeydan keldim. Probekeri haqiqiymi? Любой yerga olib boraman. 600 kilometr yuribdi. Javob. Benzinda mashina 600 kilometr. Voy be. 600 kilometr yuribdi. Bunday mashinani men birinchi marta ko'rishim lekin. Mana yotoqdan Bunday mashinani birinchi ko'rishim lekin to'g'risi 600 kilometr yurgan Nexia'ni hali ko'rmadim. Xalqdan Reklamasına koyun bunu. Başına. dehqondan xalqqa deb aytiladi. Dehqonlardan tushiramiz xalqimiz uchun. Shunda necha so'm aytdingiz buni? 105. Kelishgan, o'likkan yerini ayting. Оформление mendan shuning ichida. Gen berib bo'ladimi? Yo оформить etish kerak. Оформить etsak bo'ladi, gendan ko'rsak bo'ladi. Agar Bo'ladi. shansli odam bo'lsa. Balonlari toza ekan. O'z mashina gap yo'q ekan lekin. Buni kim saqlagan bo'lsam lekin молодец. 600 kilometr yurgan Nexia'ni men ko'rmadim. Buni kelishtirib ayting, 105 Cobalt'ning bahosini aytdingiz. Endi 110 ga bermaydik buni bir 3-4 oy bo'ldi. Endi hozir bitta baholat tashladi-ku. Shuning uchun bundan shu оформление qaytamiz. 90lar ham bitmaymi? Bitgan yerincha. 95 ga водитель so'rab o'tdi shu yerda ikki sumka taqib. Shunda 95 dan o'tgan bilan savdo etamiz. Shu ya'ni qaytib beramiz-ku bir so'm, yarim so'm. Telefon nomeringizni qisdan ayting. 97 dan 97 660 660 00 44. 0044. Молодец, rahmat. Sog' bo'ling. Dehqondan xalqqa, dehqonlardan xalqqa. Arzon aytsan tushirib beraveramiz. Xalqimiz ezatsin deyman. Mana foydasi yo'q masalan. Qimmat alam, arzon alam, maash arzon olsa rahmat aytsa bo'ldi. 2009 motorini ochib beraylik. Gibrid. Gibrid gidrolikalari bor ekan, metani bor. Ilikmi ham mashina? Yo'q, açık. Yo'q. Prostoy gidrolik ekan. Prostoy gidrolik. Rullari qo'yilgan, Pult hammasi bor. pultlari bor. Metallar ham bor. Metanni sroki nechacha? Metanni sroki chiqib yozib qo'yadi, qaramalmayapti. Bormi axir srok hali? Sroki bor. Bulara gem beriladimi? Hava genelni belladi. Buni kraskasi nerenda bor? Biraz sizinle ishlangan. Boshqa yerinde yo'q, Boshqa yerinde udari yo'q. Yo'q. Balon yemaydi. Balon yemaydi. Yurgani necha dedik? 233 Motordan ne yapsiz? yaptı yemaydi. Ходовой ne? Ходовойlar ham zo'r. Bo'ldi, ikkinchi mashinangiz uchun. Pulini aytmadik. Oxirida bu minning, bu minning deb beramiz. Qaysi to'g'ri kelsa oladi. Nechanchi yil bu? 2014 nesi dokumenti? Dokumenti 2014, kuzov 15 ekan. Polux mu? 1.6 donus. 1.6 donus Pollux. Knopkami aynalari? Hava aynan. Metani bor ekan buni. Metani Blankini bor. sroki bo'ladi. Mana shuni so'zi 15 kun. Hava. Shundan buni kraskasi nechi? Buna krasiyada krel kapotda bor. Ichine o'tmagan. Yo'q. Balon yemaydi. Yo'q, balon Buni ham gem beriladimi? Hava genelni belladi. İçlerini bir görelim. Balonları bo'limini. Perdelarni ko'p ko'rsagan, chexollari bor, poliklari bor. Yurgani nechami? Yurgani necha buni? 156. Motor ochilganmi unda bunda? Yo'q, açılma. 156 ishlasa emas bu. Ha, 156 işte. Kraskani ashurunda da bor aytdi. Kapot, ava, kapot krelda bor. Ходовой motordan расход bormi? Yo'q. Ikki mashinangizdan miq Ikki beriladi. mashina mix. Endi bana gel. 2009-yilni necha so'm aytdingiz? Buni 43 milyon aytdikmiz bozorda. Bit ulkan yeri necha so'm? 40 milyon bo'lsa berib beramiz. 38 lira ne? Chakalashsa naqd puli. Esa minnatamiz. Sizni kanalni aytib kelsa Ha. 1 milyon qaytib beraman. Shunda 39 bo'ladi. Bir taban. Bu ne? Buni 55 aytib turibmiz. Ha. Buni shu 49 ayting buni. Bu 39, bu 49 bo'ladi. Video ham yomon chiqadi. 49. Naqd pul beraman desa. Yil ham yaxshi ekan. Bo'ldi. Bitami? Bo'ldi. Telefon nomeringizni endi qisqamay ayting. Bitta dunyoda 97lik 97 790 790 24 23. 24 23. Savdongiz bersin. Ikki mashinam gem bor, xudo Ikki xohlasa. mashinam bor. Bo'ldi, rahmat. Ishi svetdan ko'p so'raydilar. Kimdan ekan mashin? Mashin sizlardanmi ekan? Nechanchi yil? Salom alaykum. Yaxshimisiz? 2015 Dons 1.6 gidrolikalari bor, metani bor. Ishlarini ko'rib o'tamiz. Chexollar to'shalgan, oynalari knopka Pollux ekan, may. Poliklari bor, ishlari akkuratniy. Yurganicha. 4 eshik ham shumka. Tartiblar shumka. Patologi ne? Yo'q. 4 eshikinde torpedada ichine vardı ne girmasligi uchun shumka atilgan balonlaringiz yaxshi toza ekan. Toza paket. Metanni sroki bor bo'ladi. O'zi 19. 19 da qo'yilgan. Mashina 15 yil. Kraskasi ne? Kraskasi yo'q. Kraska umuman yo'q, zanglar ham ishlamaydi. Qimmat aytmang lekin родной deb. Kelishtirib ayting xalq azasi. Yaxshi. Necha so'm aytasiz? 75 aytamiz. Bitikkan yerini, o'likkan yer. 70 dan sal o'tadi. 70 ni o'zi ne? Naqd bo'lsa bo'ladi. Telefon nomeringizni qisqamay ayting. 88lik 88 363 363 53 63. 53 63. Gen berilam egadan ahang. Beriladi. Mashin. Og'a, savdongizni bersin. So'ralmay qolgan narsalaringiz bo'lsa, egasini telefon etib bemalol ma'lumotlarni olaverasiz. Bu svetni ko'p so'raydi-da. Buni o'zini muxlislari, fanatlari bor. Iminni ishi sveti qiziqadilar. Yaxshi, sog' bo'ling. Kimniki ekan bu? Tushirsak bo'ladimi ekan? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Nechanchi yil bu? 2010 gibrid prostoy ekan, eng metani bor. Metan bor. 4. Metanni sroki nechacha? 30 odam metan sroki. 30 odam. Balonlari toza ekan. Pollik, Kraskasi? tayyor. Kraska zenjalarida bor. Uzor yo'q, balon yemaydi. Balon ham yemaydi, udar ham yo'q. Ходовой motordan rasxoti bormi? Yo'q, umuman yo'q. Gaz solishi rasxot bo'ladi. 45 million so'm. 45 million so'm. Yil. Yil 10. 2010 yil. Mashinani shunda hech Shunda hech endi rasxoti yo'q, to'g'rimini beradi. Balon, chexol, polik, metan, Puli ne? Pul 45 million so'mdan chiqib kelishib beramiz. Generalni berilam. Generalni ham beriladi. Telefon nomeringizni qisqamay ayting endi. 93 93 928 928 65 55. 65 55. Savdongizni bersin. Bandan. Bu kimniki? Bu Pollux ekan, eng gidrolikasi bu. 2010 metallari bor ekan mana. Aynalar ham knopka. Poliklari bor, ishlari аккуратный ekan bu. Toza. Срок i bormi nasi? Срок lari bormi? 30 32 odam ekan. 30 ekan. Срок i bor. Nechani yurgan? Bor, 172 ming yurgan. Motor ходовой. Motor ходовой ham mendan javob. 100%. Üzerimiz ustamız ödeyip takas. Kraskani so'radikmi? Kraska zenjalarında bor ham kalellerini Udar yo'q, xudo Yo'q. xohlasa. Yo'q. Buni ham keyin beralam. Buni ham keyin beramiz. Hermetiklarni Puli qimmatroq. Avo necha so'm aytasiz? 55 million so'm aytibmiz buni. Kelishadigan yerlari bor axir. Avo, bitta kelishib beramiz. 50 lira ustida. tortami? Yo Yo'q. to'rsami? 53 olsa beramiz buni axir. Telefon nomerini yana bir ayting. 93 928 65 55. Savdongizni bersin, sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Kimdan ekan bu? Sizdanmi? Tushirsak bo'larmikan? Nechanchi yil? 2008-yil Sonus Tramblyor Pollux. Metallari bor ekan. Metalning срок i necha bormi? Срок lari bormi metalning? Ishlari do'shalgan, kraskasi nerida bor? Kraskasi yo'q. Umuman hech yerida zanglar ham ishlanmagan. Ishlangan. Zang ishlangan, ko'rib, удар i yo'q. Shundan nechani yurgan bu? Boshida yozib qo'yibdi. Az ko'rgan. Kilit o'zidan. 146 ming yurgan ekan. Ava, motor ochilmadi bunda. Tramblyor ekan-ku. Motordan, ходовой dan расход ingiz bormi? Balonlar o'rtachalik yuriydi, xudo xolasa. Necha so'm aytdingiz buni? Buni 50dan turibman. Egadan ang mashina. So'zlashidan, gaplashidan bilinadi. Egadan olsangizlar arzonroq ham olsangizlar bo'ladi, xudo xolasa. Generalni berasiz. Ava beraman. Bitgan yerincha so'm ha. Kelishamiz. 48, 45 liraning. Bo'ladi. Bitta telefon nomeringizni qisqamay ayting. 99 170 91 71. Ha, sog'lig'ingiz bo'lsin. Nexia bilan olali. İşte yaxshimi? Ya ishi mashinani aytadi o'xshaydi, dim yomoni bor öyle. Og'ang turadi öyle. Nechanchi yil bu? 99-yil Sons Tramblyor. Gidrolikalari bor, Pollux variant. Balonlari yaxshi, yomon emas. Ishlari do'shalgan, oynalari knopka, saloni аккуратный, poliklari bor. Metalni срок nechacha? 33 gacha, ha? Yurgani nechami? Yurgan 249. 249. Motor ochilganmi? Tamam, motor. Hozir расход yo'qmi, avto yemaymi? Yo'q. Ходовой ne? Чёткий. Ходовой ham чёткий. Geçen Kraskasi ne? Bir qator освежить bo'ldi bu. Освежить bo'ldi. Shundan necha so'mmi? 46 deb turibdi. Kelishadi. Bitgan yeri. Yili bor ekan buni kelishtirib ayt. Mazali baho. Shunga qarab oladilar. 42 million deb. Telefon nomerini qisqamay ayt. 97 97 856 36 56. 856 36 56. Rahmat, sog'lig'ingiz. Sog' bo'ling.